Uylanmoqchiman. Siz oilangiz bor-ku. Yoshiga uylanmoqchiman. Tushunmadim. Men qarib qoldimmi sizga? Ha endi tan ol. Mana yuzingga ajin tushishni boshladi. Sochlaring ham oqarib qoldi. Qolaversa kunda kunora kasal bo'lsang. Bu ajinlar o'zidan o'zi tushmagan. Yillar davomida tushgan. Yoshligimni eslang. Shuncha quvonchli, g'amli yo'lni birga bosib o'tdik-ku. Endi keraksizga chiqdimmi?